Assalomu alaykum, qadrli bizni kuzatuvchilar. Ukam menga 2 seriyada гусеница motobloklardan ko'rsat degan uchun endi sizlar uchun ikki xil ikki seriyali гусеница motobloklarni endi yoqilg'i turi солярка va benzinligidan olib keldik. U holda mavzularni berishni boshlaymiz. Xo'p, bu tur o'ng tarafda turgan motoblok emas, ikki seriyali гусеница bo'ladi. Yoqilg'i turi benzin, benzin baklar 5 litrli bo'ladi, yurishlari zavodni orqali yarmi to'kkiz yurib berib ketadi, starterda emas, воздух lar масляный bo'ladi. Bu traktorchi aka juda ham yaxshi biladi. Undan tashqari, скорость tepada emas, yonda emas, faqatgina pastda bo'ladi. Bu pastda bo'lgan sizlar uchun, aka, bemalol qulay bo'ladi. Xolos, bemalol tepaga olasiz, xolos, pastga, yonga bemalol ola olishingiz mumkin. Undan tashqari, aka, ruli tepaga, pastga регулировка qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu bitta ruchkani ko'ryapsiz, aka. Mana, ko'ramiz hozir. Ko'ryapsizlar, tushdi pastga, endi tepaga ko'taraman. Ko'rasizlarmi, aka? Bemalol mana shunday qilaman. Undan tashqari, rullar gidranki bitta ruchka orqali xohlagan tomoningizga burib bera oladi. Xohlasangiz, orqa tarafga qo'yib oling, xohlasangiz, yon tarafga qo'yib olib turing, xohlasangiz, to'g'ri qo'yib oling, jon bo'lsa bu yoqqa qo'yib oling, xohlagan joyingizga qo'yib olsangiz bo'ladi, akalar, qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, bu esa endi солярка li variant bo'ladi. Ko'pchilik akamiz bilamiz, солярка li narsa doim baquvvat bo'lib ishlaveradi. Aytib o'tganim, yo'q, turi солярка baklari 3 litr bo'ladi. Bunda ham yurishlar zavodga yarim torkiga yurib beradi, starterda emas. Цеп lar печать qilingan цеп lardan biri bo'lib hisoblanadi. Undan tashqari, bunda ham rullar xohlagan tarafiga qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Ikkalasida hech qanday farqi yo'q, faqatgina yoqilg'i turida farq bo'ladi agar. Xo'p, endi bularni kompleksda nima bor degan ekan uchun, bular без motovlogi, frezasi va baraban bo'ladi. Bunda ham motovlogi, frezasi, barabani. Kimgaki shu turdagi ikki seriyali гусеница variant qiziq bo'lgan bo'lsa, ekrandan nomerlarni qoldirib, bemalol qilib chiqishlari mumkin bo'ladi. Undan tashqari, bizni do'konimizda faqatgina ikki цеп гусеница emas, har xil bor. Ikki цеп li гусеница ko'rsatdim, bir цеп lilarda qanaqa variant bor degan ekan uchun, mana, yoqilg'i turi солярка 3 litrli bemalol ishlatasiz. Bir цеп li без balon, bunda ham xuddi shunday, faqatgina bunda tepa pastga регулировка qilsangiz bo'ladi, unisida emas. Xohlagan joyingizga qo'yib olsangiz bo'ladi, akalar. Xo'p, bizni do'konimizda bitta bu emas, balonli гусеница variantimiz ham yetib keladi, akalar. Ko'pchilik akamiz buni so'raydi, lekin endi, aka, sizlar uchun yangi partiyasini olib keldik. O't o'raydiganlar uchun uchiga насадка mizdan ham bor. Undan tashqari, har xil agregatlarda ham bor. Urug' va dori soladigan сеялка, universal плуг, ocha xohlaganingizdan bor ekan. Undan tashqari, biz do'konimizda 7 oshli motoblokdan 17 oshli motoblokgacha bemalol xohlaganingizni topa olasiz. Xo'p, bizda undan tashqari mini traktorcharimizdan ham bor. Ko'pchilik akamiz buni iltimos qilgan. Mana, aka, sizlar uchun yangi partiyasini olib keldik. Oldingi partiyalarda oddiy o'tiradigan насадка si bo'lsa, hozirgi partiyada esa kuchli оборот da kelgan, aka. Undan tashqari, mana shunday ochalarni komplekt keldi. Oldingi partiyasida bunday emasdi. Kelasiz, 7 ochli motoblokingizda xohlagan tanlaysiz, 17 10 xohlagangiz bitta tanlaysiz, joyida olamiz, yog'ini quyamiz, yurg'izamiz, ishlatib ko'rasiz va yoqsa kiramiz, barabanda aylantirasiz. Nima sizga mutlaqo deganga yuboriladi. Faqatgina videoni shartni bajarib qo'ysangiz, videoga bitta like tugmasi katta omad yozib qoldiringlar. Do'konga kelganinglar, xohlagan mana shu 7 oshim 17 yurg'izamiz. Mana shu barabanda aylantirasiz. Barabanda nima tushsa, mutlaqo tekinga berib yuboriladi. Ko'ryapsizlar, barabani o'ngga chapga aylantirishda farqi yo'q. Shuni bitta aylantirish nima tushsa, mutlaqo tekinga berib yuboriladi. Undan tashqari, шуруповой дрель, bargatga Krishna do'stidan apparat nima tushsa, akasiga mutlaqo tekinga berib yuboradi. Faqat u kimga shu turdagi modellar qiziq bo'ladigan bo'lsa, 7 oshkim 17 mi гусеница qanaqasiga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishlari mumkin. Bundan keyin qiziqroq videolar o'tkazib yubormaslik uchun obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Manzilda so'ragan ekanlar, manzil Farg'ona shahar, Avval qishloq, Agroservis do'kon, оптовый склад ning birinchi qo'l bazasi Agroservis bo'ladi. Xayr, jonlar sog' bo'lsin. Bundan keyingi video ko'rishguncha.